Akasiga savolim bor, to'xtab turing. Meni bo'kki demagin, tushundingmi? Meni otim Muhriddin. Yana bir marta bo'kki desam, basharamni yorib tashlayman. Davlat aka, siz гандон misiz, aka? Miyangga qo'tog'im tanib долбоёб i bilan. Ana endi хуеть qildingda, ana endi хуеть qilding. Долбоёб qayerda ko'ryapsan? Jinni jalabni bolasi hammomda kirani qo'tog'idan bo'lgan onajoningni olib bitta lavashga yetib, bitta lavashga aldab turib, og'ziga siyib ketiga qo'lim tiskaman. Гандон kiramdan ko'ndalang tushgan. Долбоёб, indamadim, indamadim, хуеть qilding. Man beklar avlodidanman. Bittada yiqitaman. Oyog'ini yerdan uzmasam, otamning o'g'li emasman. Buynamiga sizga nima qo'lingda? Aka, assalomu alaykum. Tort olib kelyapman, tort. Men naslzodalar, bo'rilar avlodidanman. Sen bir ko'z bilan ketdik. Faqat sekinroq hayda, homma bobo. Sekinroq hayda, aramdan bo'lgan. Toqda tushaman, menga yoqmading. Yo'lga qo'ttadim, yo'lga qarang. Taksidan ammaydi. Bu odam qayerga olib ketyapti mani? Mahmudjon? Mahmud! Ana qo'toq yo'lda o'rtasida yurmay oldinga ketani, блядь. Пошёл нахуй, блядь, гандон. Qo'toq bombiyda. Killing spree for the blue team! Opalarimni siking nima edi bu?